Jannatiy amallardan biri soliha qizni tarbiya qilish. Uchta qizni tarbiya qilgan kimga jannat? Otaga jannat. Qarang, qiz qanchalar ne'mat. Qizni mehnati onaga, mukofoti otaga. Shuning uchun ulug'lar aytadiki, eng ko'p mehrni qiz otadan ko'rsin. Dunyoda nima yaxshi so'z bo'lsa, azizlar, qizingizni sha'niga gapiring. Meni qizim dunyoda eng chiroyli qiz deng. Meni qizim dunyoda eng aqlli qiz deng. Dunyoda eng dono qiz meni qizim deng. Oy qizim, gul qizim deb qizlarimizga yuksak mehr taftini beradigan ota bo'lish kerak. Rasul Akram alayhissalom Fatima mening qalbimni bir parchasi deganlar. Kim uni xafa qilsa, men xafa bo'laman. Kim uni xursand qilsa, men xursand bo'laman dedilar. E'tibor bering, payg'ambarni xursandchiligi qizini xursandchiligiga bog'liq ekan. Payg'ambarni xafachiligi qizini xafachiligiga bog'liq ekan. Qizi borgan joyda yaxshi yursa, ota yaxshi yuradi. Qizi borgan joyda notinch bo'lsa, ota notinch bo'ladi. Jannatga bizni olib kiradigan amallardan biri soliha qiz tarbiya qilish. Payg'ambar alayhissalomga yaqin qiladigan, shu dunyoni o'zida bizni sharafimiz, oxiratda esa darajotimiz bo'lgan qizlarimiz.